Barchaga salom. Bugun 4-kun yakuni bo'yicha qisqacha hisobot. Ya'ni nima dasturladim, nima bo'yicha kod yozdim. Kaggle degan veb-sayt bor. Aynan shu veb-saytda AI va machine learning uchun juda ham kerakli bo'lgan veb-sayt. Va o'sha yerda ko'plab ma'lumotlar bazalari, datasetlar hammasi bor va ularni o'zini o'rgatadigan kurslari ham bor. O'sha kursni bir boshlagan edim. O'shani davom ettir. Ko'rsataman kompyuterga o'taylik. Hop, screen recording. Yeah. Okay. So, here it is. Mana. Kaggle veb-saytiga o'tamiz. Kaggle.com ko'rishlaringiz mumkin. Bu yerda home, misol uchun mana o'zimni blogim, ya'ni o'zim shaxsiy sahifam. Datasets notebooks, notebooklar bemalol ko'rsak bo'ladi, chunki notebooklarda asosan exercise-larim bordi mana bu yerda. Boolean conditions, functions and getting help, syntax, variable numbers, intro to list, conditions, data types, function, arithmetic variables here. Mana shu narsalarni bajardim. Shu misol uchun mana bu yerda kod qismi bor. Bir dasturlash mumkin. Man asosan learn, ya'ni learn qismida. Xo'p, learn qismida Pythonda o'rganayotgan edim. Ya'ni shu misol uchun taxminan yarmini bajarib bo'lganman, yana yarmi qolgan. Shu yarmini keyingi kunlarda tugatib, keyingi kurslarga o'tib ketaman. I buni tashqari yana universitetda bergan bitta fanimizni topshirig'i bor, o'sha fanni tugataman. U ham dasturlashga oid bo'ladi. 4-kun bo'yicha shu. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol Kaggle'da ko'rishlari mumkin. Nimaga rahmat. Ko'rishguncha.